Bog'i bor akalar uchun zo'r narsa o'ylab topishdi akalar. Qaranglar, qo'ylarda tumshug'iga qo'yadigan намордник. Buni afzalli tomonlari, siz bemalol qo'yni tumshug'iga buni taqib qo'yib, bog'ni ichiga qo'yib yuborsangiz, umuman mevali daraxtlarga zarar yetkazmaydi, mevani barglarini ham umuman yemaydi. Faqatgina yerdagi o'tlarni yolaydi xolos. Yerdan ozgina tumshug'ini ko'tarsa, намордник yopilib qoladi, umuman hech narsa yormaydi. Faqatgina tumshug'ini yana yerga tekkizganda ochiladi, yerdagi o'tlarni yolaydi. Buni afzalli tomonlari, siz bog'ingizda bemalol bepul xashakdan qo'yingizni semirtirishingiz mumkin. Qo'ydan chiqadigan axlat yana siz mevali daraxtlaringizga o'g'it bo'ladi va qo'y ko'payadi, yana budjetingizga foyda. Har xil dorilar sepib yurmaysiz, bu yerdagi o'tlarni yo'qotish uchun. Turgan bitgani sizlarga foyda bo'lar ekan. O'zimiz O'zbekistonga kirib kelgan bu narsani bemalol arzon narxda xarid qilishinglar mumkin. Bu yerda ko'rib turgan bo'lsanglar, uzum bog' uchun xarid qilingan. Ko'rayotgan bo'lsanglar, qo'yni tumshug'iga taqib qo'yilgandan keyin qo'yga zarar yetkazmaydi. Buni bu yerdagi lentalari, tasmalari qo'yga zarar yetkazmaydigan qilib, yumshoq qilib ishlangan va qo'yni tumshug'idan chiqib ketmaydi. Va suv ichishlari ham удобный bo'ladi, suvni ham bemalol icha olar ekan. Temirga e'tibor beringlar. Bu шустрый qo'ylar tumshug'ini ko'targanda yana qaytib tushib qoladi, ya'ni og'irlashtirish uchun mana shuni o'ylab topishgan. Va istalgan turdagi katta kichik qo'ylarga buni bemalol bu yerdan регулировка qilib moslashtirishingiz mumkin. Sizlarga Instagramlarini va telefon raqamlarini pastda qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston davlatlariga ham bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin va olib sotishga ham berishadi.